Sizga yoqdi, ustoz? Qurtlarimizni, siniy pachkalarimizni ta'mini ko'rdingiz. Ha, u ham boshqacha. Boshqacha. Safarbop. Bunda Safarbop. olsangiz ham Aha. zo'rda упаковка lab qo'yilibdi. Tayyor. Axsken Sneaker savdo markaziga kelganmiz. Sneaker savdo markazi ham archa qurtlarimizni. Assalomu alaykum, hormang, ustoz. Alaykum assalom. Qachon aytibsiz? Yaxshimisiz? Alloh yaxshisiz. Yana sizmi deydi. Yana men. Lokatsiyasi o'zgardi, ya'ni bizni mahsulotlarimiz turadigan Do'kon polkamizni ichidagi do'kon ichidagi lokatsiyasi o'zgardi. Oldingi joy bu tarafda turardi. Hozir mana mevani oldiga qo'yib Mevani qo'yishdi. yoniga shu. Ha, mevani yoniga. Sifatli qadr uchun archa qurut. Ha. Sifatni qadrlovchilar uchun premium klassdagi qurtlarni original archa qurt. Bo'ldi. Joyi o'zgarib qolibdi. Joyi o'zgardi, ustoz. Ha, shu mevani oldida. Mevani oldida. Yana Mevani yaxshi oldida. bo'libdi-da. Ha, yana ham yaxshi Mevani bo'ldi. ko'rsa odam ishtahasi ochiladi. Keyin qurut ham ketaveradi. Shunaqa, shunaqa, ustoz. Rivoj bersin. Bizni mahsulotlarimiz polkasi. Ustoz, sizga yer yong'oq dedim. Shu mahsulotimiz bo'ladi. Xudo xohlasa, срок lari urilgan, narx-navolar ham juda ham arzon holatda. Polkamizda hamma assortiment bor. Mashalloh. Mijozlarimiz shuni olishadi, kassaga yaqin joyda joylashgan. Mana uni ham haligi gulga o'xshab terib qo'yibsiz-da. Ha. Ranglarini ham. Ha, rang-barang. Mana echki qurt emasmi? Bu sirli qurut, ustoz. Копчёный Siri bormi? Sirli, ha, siri bo'ladi ichida. Bizni hamma assortimenti mahsulotlarimiz bor bu yerda. Mashalloh. Rivoj bersin.